O'zbekistonda koronavirus yuqtirib olganlar soni kundan kun ortib borayotgan bir vaqtda mamlakat hukumati odamlarni yanada ehtiyotkor bo'lishga chaqirmoqda. Maktablar yopilgan, aksar odamlar mehnat faoliyatini uydan turib davom ettirmoqda. Ammo koronavirus mavzusiga doir xabarlar asosan Toshkent shahri bilan bog'liq bo'lib qolmoqda. Xo'sh, viloyatlarda vaziyat qanday? Mahalliy hokimliklar kasallik tarqalishi oldini olishda qanday usullardan foydalanmoqda? Odamlarchi, ularning xavotiri ortganmi? BBC ana shu savollarga javob topish maqsadida turli viloyatlar yashovchilari bilan bog'landi. Ular o'zlari istiqomat qilayotgan hududdagi vaziyatni tasvirlab berdilar. Qo'qonlik BBC muxlisining so'zlariga ko'ra, bu shaharda hozircha odamlar orasida vahima keng tarqalmagan. Odamlar ko'chada bemalol yuribdi, savdo markazlari ishlab turibdi, deydi u. Qo'qonda mana hammasi chotki, hech qanaqa koronavirus, koronavirus yo'q. Media banklar ishlayapti mana. Hamma ko'chada. Biroq Buxorodan xabar bergan boshqa muxlisning so'zlashicha, u yashaydigan Qorako'l tumanida odamlarning xavotiri yuqori. Uning ma'lum qilishicha, bozorlarda bir kun narx ko'tarilgan, lekin rasmiylar vaziyatni zudlik bilan tartibga solgan. Odamlar uyda o'tiribdi, do'konlar ishlab turibdi-yu, lekin go'zallik salonlari, sartaroshxonalar ishlamayapti, to'ylarni ham to'xtatib qo'yishdi, dedi bu muxlis. Karantin ishdan yopib tashladi. Nimaga? Hatto to'ylarni ham to'xtatib tashladi. To'yxonalar ham yopdi. Ya'ni hokimiyat bermayapti ruxsatni? Hokimiyat ha, ruxsat bermadi. Keyin nalar hammasi yopildi. Hamma uyda, keyin ham anaqa bo'lib tushuntirishlar olib borilibdi. Lekin bozorda bir sira narx oshdi bir kun. Keyin keldilarda bozori ana davay sotsang har doimki narxda bo'lmasa yopib tashla hamma narsangni olib ketib nima qilingandan keyin bir kun yopdilarda hamma narsasi sotmay qo'ydi. Keyin kunlar уже narxlar tushdi. Yaxshi hozir lekin ahvol. Hokimiyat oldida oldin nima qilardi, hozir hamma joy bilsa chiqara qo'ymadi. Hatto tumanlarda ham nimaga qilingan bu ko'p ko'chada yurish taqiqlangan. Samarqanddan BBCga video yuborgan muxlisning so'zlariga ko'ra esa bu viloyatda vaziyat barqarorligicha qolmoqda. Hamma ko'chada. Hamma ko'chada. Bizda tinch, hech kim koronavirusdan aleksi yo'q. Xavotir ham hech kimda isiga kelgan yo'q. Ammo Samarqand shahrida yashovchi boshqa bir muxlis bu shahar ko'chalarida odamlar kamayib ketgani, ko'pchilik o'z uyida o'tirishni afzal bilayotganini xabar qiladi. To'ylar kamayib ketdi. Avtobus va taksilarda ham yo'lovchi ancha ozaygan, deb xabar beradi u. Hozir do'konlar ishlayapti, yo'llar ochiq ishlayapti, ammo maktab karantin, bog'cha karantin, u samgo mana bular bari studentlarga javob bergan 3 haftaga. Ko'chalarda odamlar qanaqa? Ko'chada odam sanjov. Avtobuslar pasidini ham emas, 4-5 odamlar yuryapti. Taksiga ham shu avtobusga qanday ta'sir qilayotgan bo'lsa, bizlarga ham shunaqa ta'sir qilyapti. Ya'ni odam kamayib ketdi, yo'lovchi. Ha, kamayib ketdi, ham majburiy plonni beramiz. To'y tomoshalarchi, masalan, odamlar to'y qilyaptimi? Ha, to'ylar olib bo'lgan emas, shu karantin bo'lgandan beri bizlarning mahallamizda eshitganim yo'q. Navoiy shahridan BBC bilan bog'langan muxlis shaharda vahima ancha kuchli ekanini aytadi. Bu viloyatda ham Buxoro kabi bozorlardagi narxlar bir kun ko'tarilgani, to'ylar bekor qilinayotganini ma'lum qiladi. Ko'chada odamlar ko'p bo'lgani bilan ko'pchilik himoya niqoblarida yuribdi, deydi u. Navoiyda hamma maskapaskalada, hamma ishonib yotibdi. Bozorda shunaqa to'polon bo'lgan, o'sha kuni birinchi e'lon berdi-ku. Aha. Narsalar uchun rosa to'polon bo'lgan. Odamlar aptikalar deydi, Navoiyda deydi, aholi qancha ko'pligini bilmasdik deyapti xalqni o'zi. Aptikada ochib ko'rib deydi, xalqni ko'rib deydi, ko'pligini ko'rib hayron qoldim deyapti-da o'zi. Navoiylik bachalar, bolalar aytyapti. Anavi bozor uchariga juda anaqa bo'lgan, savdoni ko'tarilgan. Savdo qanday ko'tarilgan? Boshida mana olib kelisharkan optimdan. O'sha yerda ko'tarilgan aslida, lekin bu yerda hamma aytib kelganki, kattalari yo'q, narxingni tushirib sotasan degan tortishuvlar bo'lgan, lekin ular aytishganki, bizani o'zimiz qimmat olyapmiz, qanaqa tushiramiz, bizga 5 so'm ham qolmayapti. Mana shunaqa mojarolar bo'ldi bozorda. Keyin hozir hamma maska paskalar bilan yuribdi. Lekin juda ham vahimada, hamma har xil gaplar bilan yuribdi. Namangan viloyatidan kelgan xabarda esa
Namangan shahrida odamlar imkon qadar bir yerda to'planmaslikka harakat qilayotgani, ammo qishloq joylarida aholi hozircha koronavirus xavfini his qilmayotgani aytiladi. Koronavirus tufayli joriy etilgan karantin ko'chalarda odamlar sonini kamaytirib yuborgani, bu esa mahalliy biznesga jiddiy ta'sir qilayotgani to'g'risida ham xabarlar tarqalgan. Xorijdan O'zbekistonga qaytishga harakat qilayotgan mahalliy biznesmenlardan birining ma'lum qilishicha, karantin oqibatida asosan restoranlar, kafelar zarar ko'rmoqda. Mamlakatga import mahsulotlar olib kiruvchi bu tadbirkor yana turizm bilan shug'ullanuvchi firmalar og'ir ahvolda qolayotganini aytadi. Biroq do'konlarda savdo ancha jonlangan, deya qo'shimcha qiladi u. Tadbirkor shuningdek koronavirus karantinining ijobiy tomonlari ham mavjudligini ma'lum qiladi. Ijobiy tomoni shundaki, chegaralar yopilganidan kontrabanda mahsulotlar keskin kamaygan. Do'konlar endi mahsulotni asosan biz kabi qonuniy import bilan shug'ullanuvchi firmalardan olmoqda, deya xabar beradi bu tadbirkor.